Selam, hamiki dostlar. Ben kanalım hoş geldiniz dostlar. Ben bugün kanalımdaki video tutayım kızıkarlı vlog buladı. Bu vlogda bize ailevi hamamız yani amakilerim, kinelerim parkent degen joyga 5:30 ketyapmizı. Hozir saat bilasizmi? Endigina 9:10 minutda. Hozir chiqib ketamiz deyishyapti. Biz hozir yuvinib, kiyinib chiqib ketamiz. Ana ketdik. Dostlar bize hazır yetib keldik parkentdagi 5 barmoqga shipildan 5 barmoq mana unaqa nima deyiladi o'tov o'tovlar bor ekan hozir zang kelib ketishyapti hozir kirib hamma ovqatlarni sizlarga ko'rsatamiz qaranglar hali mana bu yerga chiqib rasmlagan pushamiz bu yerda to'g'limchi ko'rmas ekan nariyo yo'lda ko'rinmayotdi jasmin bir Açınım daha kuru var hiç. Jasmin, taşat ekan. Kir chiqani? O'tovning ichiga kirib. Mundoqchi eshigini. Mana qaranglar, balantirib, vashcha issiq ekan. Voy, ichida pechkasi bor ekan, deyman bunaqa. Issiq ekan, mana shunaqa baland. Bunaqa, bular nima, joy namozmi? A, namoz o'qiydiganligi joy namoz ham bor ekan. Mana mana shunaqa stoli bor ekan. Va ot ham bor ekan. Hali biz otga ham minishimiz mumkin. Albatta ko'ringlar. Mana do'stlar, qaranglar, shunaqa nonla bor ekan, ko'katli nonla va suzma bor ekan. Va mana oddiy nonla ham bor ekan. Mana suzma. Sho'rvasi. Sho'rva, 5 barmon sho'rvasi bu o'zlari olib kelishar ekan va go'shtlari alohida bo'lar ekan, qazilar bilan xamiri alohida bo'lar ekan. Bitta laganga hammaga bitta-bitta laganda xamir berilar ekan. O'zlaringiz xohlaganingizcha savolasizlar go'shtini. Do'stlar, bu yerda puliga va otlar bor ekan. Shunga, короче, mindirishar ekan pulga menimcha u. Ha, pulga. Pulga mindirishdi. Arg'inchi o'lar ham bor ekan, lekin bu sasvotdi. Mayli, sassa ketdik. Sasvotdimish. Zo'rku, qara chiroyliligini. Mana poni. O'tirasanmi poniga? Zor ku kara. Ana. Bir İhtiyat bu. Yaxshilab ishlab ol Jasmin. Ushab o'tir ha. Hmm.
Bomiydi mi? Vay vay. Yoqqa uzadır ha? Mən yoxdur bara olmayım mən dəsin. Barmoqdan chiqib, endi chimyonga ketamiz. Ovqatlari juda ham zo'r ekan. Endi hozir pastga tushamiz. Biz hozir tepaga chiqdik. Qarayinglar pastda. Anaqa birinchi qanim dalasi qo'rquvda. Oldingi yil keladigan? Yo'q, 2 yil oldin keldi. Bahorda. Qanaqa 2 yil? Keldi. Mana shu bahorda kelganmiz, fevralda. Yo'q, oldingi yil kelgandik. Mayli, qarasan-da rahmat. Hozir adam bilan bo'lganim ham, mana qo'rqaman.